Sochlarni mustahkam bo'lishi va tez o'sishi uchun sizga ajoyib retsept tavsiya qilamiz. Hattoki bu retsept ta'sirini ko'rib, shifokorlar ham hayratda qolishgan. Ko'pchilik insonlar sochlarning to'kilishidan aziyat chekishadi va uning oqibatida sochlarni o'stirish, tiklash va davolanish istagida har xil go'zallik salonlariga murojaat qilishadi. Lekin ularning davo muolajalari juda ham qimmat bo'lib, sochlaringizning o'sishiga hech qanday kafolat berishmaydi. Odatda kuniga 50 donadan 100 donagacha soch tolalarimiz to'kilishi kuzatiladi va buning oqibatida sochlarimizning orasida alopetsiya, ya'ni kal doiralarni ko'rib xavotirga tusha boshlaymiz. Xo'sh, shunday ekan qanday qilib tabiiy ishonchli usulda sochlarimizni sog'lom va mustahkam qilib o'stirishimiz mumkin deysizmi? Ana endi buning yo'li oson. Buning uchun biz sizlarga havola qilmoqchi bo'lgan bu retseptimizni diqqat bilan tinglasangiz va undan to'g'ri foydalanishingizning o'zi yetarli. Retseptimiz qisqa muddat ichida sochlaringizni qalin va sog'lom bo'lishiga olib keladi. Buning uchun bizga yarim stakan piva, yarimta banan mevasi, bir osh qoshiq asal, bir dona tuxum sarig'i kerak bo'ladi. Tuxum sarig'ini obdon ko'pirtirasiz va banan mevasini maydalab tuxum sarig'iga qo'shasiz va qorishmani blenderga solib maydalaysiz. Hosil bo'lgan bo'tqamizga pivo va asalni solib bir xil massa hosil bo'lguncha aralashtiramiz. Tayyor aralashmamizni sochlarimizning terilariga obdon surtib chiqamiz. Ayniqsa soch kam bo'lgan sohalarga ko'proq surtilib, 1 minut davomida barmoqlar bilan massaj qilinadi. Niqobni 2-3 soat mobaynida ushlab turasiz. Keyin iliq yoki juda sovuq bo'lmagan suvda shampun bilan sochlaringizni yuvib tashlaysiz. Muolajamizni ketma-ket 7 kun davom qildirasiz. Qarabsizki, qisqa muddat ichida sochlaringiz qalin, mustahkam bo'lganligiga va soch to'kilgan maydonlardan yangi sochlarning o'sib chiqayotganligiga o'zingiz guvoh bo'lasiz. Ma'lumotlarimiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.